Assalomu alaykum, turmush kuzatuvchilari. Sizlar uchun Akula firmamiz tegishli 7 tali ot kuchli traktorimizni olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishlar mumkin, juda ham zo'r, sifatli narsa bo'ladi. Xo'p, akalar, bu 7 tali ot kuchi ba'zi bir traktorlarga qaraganda sal boshqacharoq ishlangan. Bunimiz 3 ta скорость li bo'ladi. 1, 2, 3 bo'ladi va orqa tarafiga yana bitta скорость bo'ladi, akalar. Bu tezligini ham oshirib beradi. O't olishi tortma bilan расход ga kelyapti turadigan bo'lsa, akalar, 1,5 litrgacha расход qiladi. Yog'lar quyiladi, tatlar quyiladi, akalar. Va akalar, bu откидка dan chiqarib olsalar ham bemalol zo'r ishlayveradi, akalar. 6 oy garantiyasi bilan qilib beryapmiz. Narxi 3 700 000 so'm chiqadi. Rollari, oyoqlari 90 gradusga bemalol aylanaveradi. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bizni do'konimiz Gidrosid 6-do'kon. Bemalol murojaat qilaverasizlar.